avval xabar qilganimizdek, joriy yilning 1-avgust kunidan boshlab O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan avtomobillar narxi 14%gacha oshiriladi. Xalqaro press-klubda bo'lib o'tayotgan yig'inda O'z avtosanoat raisi Shavkat Umrzoqov narxlar ko'tarilishining sabablari haqida izoh berdi, deb yozmoqda O'zbekiston Axborot. Avtosanoatda Asaka zavodi asosiy ishlab chiqaruvchi hisoblanadi. Tashkilot narxlarning oshishiga quyidagi sabablarni ko'rsatgan. 1. Moliyaviy inqiroz. 2. Davlatda yillar davomida ikki xil davlat kurs valyutasining ishlangani. 3. Korrupsiya. 4. Avtoinjiniering, ya'ni bu sohada intellektual mulkimizning yo'qligi, mutaxassislarning yetishmasligi. 5. Chet elda avtomobillarning kam miqdorda sotilishi. Va nihoyat 6. Davlat tomonidan avtomobil sotib olishga imtiyozlar ko'pligi.